qızlar ichidan faqat 12 ta eng bardoshli, omadli va o'ziga ishongan qizlargina saralab olindi. Lekin ularning faqat bittasi O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi safida ishlash huquqini qo'lga kiritishi mumkin. Buni eng shov-shuvli reality shouning yangi mavsumida bilib olamiz. Askar qizlar 3-chi mavsum. Boshdan bir. Turay qolmaydi. Turolmay qolamiz hozir, tushunib. Shahnoza, biz qilamiz. Shahnoza. O'tiring. Sabr, iltimos. Tumbuchkada turibdi. Tumbuchkada turadi. Tumbuchkada turibdi. Qayta turadi. Bushlar ustida turish kerak, sizlarga o'rgatilgan edi. Bushlaringiz ham hatto taxlanmagan. Taxlasam joy yo'q, stulim olib chiqib ketishgan. Kravatingiz ustiga taxlangan edi. Kravatim ustida turgan. Kravatingiz ustida turibdi, taxlanmagan. Betartib. Bugun men komandirman. Komandir, gapirish kerak degan emas. Guruh bilan ishlashingiz kerak. Saflan, joyingga saflan hammang. Biz yordam chiqaramiz, chirishir o'zingizda uverenni bo'lmanglar. Yesin sizlar ham parani bajarishga bersanglar. Qilmayman demang deyapman. Ketma? Harakat qiling bo'ldi. Yuzingizni ko'rmang menga Nargiza. Men aytayapman. Chunki men qarayman. Chunki ko'pincha siz jamoada hech kim safdoshini tashlab ketmaydi. Har qanday holatda hech kim safdoshini tasavvur qilinglar, jangdasizlar. Jangda qanday tashlab ketasizlar? Turg'am yetadi. Tashlab ketmaysizlar. Sapochkam qisyapti, sapochkam qisyapti, zopim qisyapti, mazam bo'lmayapti. Deb rol o'ynadi, rol kirishgandan keyin zambilda ko'tarib olib ketishdi qizlar. Shunda ham kim nima qilmayapti, tushkisi kelmaydi. Mazza qilib ketib boryapti. U qizlar qiynalyapti, unga farqi yo'q. Guruh rosa qiynalishdi ular. Asli yuroveringlar, shoshmanglar iltimos. Komanda meni ko'tarib turishdi. Qizlarni qo'rqmaydi, men hammasi baxt tashlab deb yo'q. Uzuman men o'ylagandek bo'lmadi. Qizlarning bari naoborot meni qo'llab-quvvatlab, poddershka yaxshi motivatsiya berdi. Sushilkada mazza qilib uxlab ketyapti. Tushasanmi desek, ova-ova dedi-da, keyin tushib yana o'zi harakatlanib ketdi. Choch. Qizlar, o'zimizda O'razmet va Shahnoza degan qizimiz sal endi guruhni orqaga tortdi. Buni o'zimiz ham his qildik. Sen net nima bilding? Boshida yo'q, bir kurvida yo'q. Shahnoza o'zini tashlab yubordi. Yugurmayman deb turib oldi. Safdan chiqib ketaman deb turib oldi. Jamoangiz nima qilishingiz kerak? Yuguring, jamoangiz qolib ketyapti. Yo'q, ketaveraman. Shunda Shahnozani usuli bor ekan, ozgina nafas qisdi. Ketaveraman, zobim qisib qoldi, deyapman. Yo'lda yordam berdik, yechib oldik narsalarini. Ham o'zimni avtomatim, ham Shahnozani avtomati, ham o'zimni protivogaz sumkam, ham uniki va Shahnozani yetalab ketish. Qizlar juda ham oldinga ketib qoldi, birinchi kutishmadi qizlar. Shunday borishiga qaramay, lekin guruh birgalikda hammamiz uni sudradik, Shahnozani olib borishga harakat qildik. Kerak bo'lsa naselkaga yotqizib, uni yetarli kerakli joyga, manzilga yetkazib bordik. Muhokama qilinmaydi, musobaqa bu. Xanya. Vaqt ketyapti, qizlar tanlanglar, sizlar tanlaysiz. Davay, bo'lmasa chetlatamiz. Ketinglar, ketaveringlar, men qolaman degan joyda ham tashlab ketganimiz yo'q. Qizlar, oxirgacha.
Kızlar bak bak. Nefes olmayan derecede hıb. Çıda bulmuydu. Ondan sonra o şey tutundu içeren kitkanımıza makul buldu. Ulan korkudan şahınoza. Juda sust ishladi yugurib kelmay. Charchab qolibman, charchab qolibman. Bahona sapochkam qisyapti oyog'imda yugura olmayman. U atayin qildi. Eng kerak balon juda og'ir, katta kamaz mendu nimani shalandani balonimi bilmaymiz. O'shani itarib borish kerak ekan. Ya shaxnos. Abi olsa chora qolib ketmasi. Soling katta qolib. Tashida novdona yer ko'rmayotibdi. Yo'q, yeching, soling buni. Qani o'sh. Qaysi tomogin? Qanaqa? Balon tur. Mana, mana, mana. Balon. Finishga, o'g'li Habib xizmatchi bo'lgandan keyin vaqt to'xtatiladi. Qani finish? Ketdik. Endi jismoniy qobiliyatdan kuchsizroq bo'ldi. Chunki kimda Shahnozda sal guruhimizni orqaga tortdi. Kelgan joyimiz boshlarga. Ketdik. Ey, sizlar! Qutomlar! Darbu tomonga. Davay. O'zi sportchi qiz ekan, bilmadim nimagadir qandaydir yugura olmadimi. Bizning guruhimizni orqaga tortib turuvchi eng passivlardan bittasi bo'ldi desam yaxshi to'g'ri bo'ladi. U yugurmadi ham, hattoki yurmadi ham. Endi Shahnoza sababli qiynaldik mashg'ulot davomida. Biroz qiynaldik, u balon itargan sar ikki tomonga og'onib ketar ekan, mozanati yo'q deb. Qo'y, быстро шаг делай. Беги. Yugurey, yugurey, yugurey. Yugurey. Başqa ham Shahnozani yetaladik. Navbat-navbat qolib balonni ham sudradik. Sherik emas, qolib ketyapti. Kutamiz Sherikni. Sherikni kutamiz. Qancha vaqt yutqizdik lekin. Juda ko'p vaqt yutqizdik, Shahnozani to'xtatib qolganligi sababli. Tacha, komanda. Oxirgi kelish. Davay, Shahnoz oxirgisi. Yuray, yuray. Bo'l. Bo'l, bo'l, senga ishonamiz. Bo'l, tez-tez qilasan. Bajarasan, Shahnoz. Qizlar juda qiynaldik. Shunda ham Shahnoz yana to'xtab qolaverdi, orqaga tortdi. Balkim jismoniy qobiliyatlarimni bajara olishga kuchi yetmagandir. Biz guruh bilan o'yladik, Nargiza sal nima bo'lmaydi, guruhni orqaga tortsa kerak. Shuna xavotir olgandik. Qizlar, sizlar aylantiraveringlar, davom shoh. Ozgina Shahnoz. Yo'q, lekin Nargiza birinchilardan bo'lib o'zimiz bilan tepa-teng harakat qildi. Birgalikda. Ozgina. Ozgina qoldi shoh. Finishga. Yuray,
Ne kadar biz? Akırı sekundu belgeleydi. Grupa, grupa. Grupa. Şeyin o pidamız. Yürüme yaptın. Yürümeyeceğiz kazalı. Batıydı mine ne udobno. Alın kat. Sınav bir içi bargeleyi bile bu akırı varsa onu kadar. Gel şunu. Bir kutu kutu gel yaptın. Bu akırı kaç ha? Az yine buldum. Az. Yürü yürü şahane atken yine karanı. Burun yaptı. Finish de var. Okur bu küçümüzü koş hemen. Oğlan. Hani kaça yukarı? Yine şahın olsun şahın. Bak bak. Yukarı sana burayı ne nefes aldın ya çıkar. Kan yine. Kur çukur çukur çukur. Kan yine. Burunun nefes alan solundan çıkaramız. Bul. Kan yine. Yok yukarı. Yok okur kaça yukarı. Davay bul. Şahın olsun. Давай! Хорошо, не надо, надо. Надо говорить. Во, охр кеча. Кушинча кол, югур давай. Бул. Ала, қояны сүлге. Финиш. G'alaba muhim emas, muhim jamoadagi birdamlik. Men hech qaysi qizdan norozi emasman. Shahnozadan ham xafa emasman. Asosiysi, men xursand bo'lganim. Bu şartını ahire gece biz bilen kalıp gitmesinden bacarıp geldi. Şimdi bana halde finish var, finish'e! Yürü, yürü, sen yine kaldı finish. Kazanma gitsin, yürü, yürü. Yürü, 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 yürü. Atelka kana. Koyun, koyun, koy. Ne, ne oldu, takay. Yok, kolini koy. Kavala, siz git, git. Git, git. Ne uzundum ağam? Yok, yok. Sen, sen kaçı gitmeyin, zügür. Bak, git ya, bak, sen. 100 metre kaldı, 100 metre. Davay. Dur, dur, dur. Yansı. Dur, dur, dur. Git, davay. Burası. Burası. Ne uzundum ağam? Yukarısın. Ula yugurishdi, biz ko'rdik, bir tarafta dam olib turdik, lekin o'zi ustimizda og'ir narsalar, как оружиелар berilgan edi bizda, bizga. Оружиелар bilan turishi o'zi og'ir. Ozgina qoldi. Buyroq, yugurasiz. Ozgina qoldi, yuguramiz. 100 metr qoldi. Kriminal da finish. Good. Sof, mos. Oxirgi joydan qizlardan ko'rib, bir-birimizga ozgina yordam, motivatsiyaviy gaplarni gaplashib, qanday harakatlanishimiz to'g'risida maslahatlashib olish imkon bo'ldi. Davlat yo'q! Davlat yo'q! Qo'y, harakat qilgin, o'xir. Yugur, yugur, yugur. Prepare, stay! Davay! Davay, davay, tez yuram. Yürü. Yaxshi! Molatsi! Chokki! Davay! Davay! Shu Shahnoz uchun ular 28 sekundda 28 minut da yetib kelishdi. Hamiz nafas osilaymiz. Gaz kechar. Birinchi komanda ozgina ko'p muddat ichida bajardi. Ey sizlar qiynaldi ozgina. Birinchi guruh yugurdi, biz uni ko'rib oldik. Shu qanaqa shart tushyapti. Shun yaxshi ham birinchi guruh bo'lmadik deb xursandam bo'ldik. Yuki kundan beri men uxlaganim yo'q. Ovqatdan вообще jivatqanim yo'q.
bir gün burun tüyvogada bir saat yıkadı, ondan keyin iki gün, deganda üç saat, iki gün, deganda üç saat yıkladık. Ovqat taşı yiyotganım yok. Tez bol. 10 tamam. 10 komanda. Grupa tarqal. Grupa saqla. 10 komanda. Tez. Tezlashtiramiz. Kimda qayaqa momo oyoq oryap turgan? Diqqat qisgan. Ayting. Aslo yo'q. Yashirmang hozir. Aslo yo'q. Hamma yaxshimi? Xuddi shunda. Sog'liqlar joyidami? Hech kim lat yemadimi? Yaxshi. Hozir hamma narsasini oladi. Keyingi kabandaga barit qilamiz. Narsalarni olinglar. Основной келдик. Финиш. Екі күннен сапа ағанды, 3 сағат кәне ұқладық. Майлы. Бірінші күннен бір айтатыпан, ботинкі маған аяғыма болмейді деп. Наргиз дай, суды Наргиз. Наргиз вамшын. Зор. Мені көрі Наргиз ашты. Мәкі Наргиз. Чотки. Қарсақ Наргиз. Зор. Молодец. Вообще нормально. Хеш нарсақ кәне олмейді. Oxirgacha chidab beraman. Har qanday vaziyatda, har qanday sharoitda. Orqada qolganim uchun hamma qizlardan chindan uzr so'rayman. Nargizga bashat dushiga. Nargiz 5-0. Ikkinchi komanda guruhimiz nomini Pantera deb qo'ydik. Jamoa qizlar kelishib. Gruppa mas bajarishga kirilsin. Undan keyin biz harakat qildik. Ularni mashg'ulni yakunlagandan keyin biz mashg'ulni boshladik. Ungacha ulardan ozgina obrazist ko'rib, o'zimizga plus qildik. Crossfit bajardigan birinchi shart 3 guruh avtomatlarda jamoa bo'lib harakatlanish, 3 guruhdan keyin avtobusni ma'lum bir masofaga itarish. İtarı bugünden ki protivagazı takıp yeni yürüyüş. Biz köprak komandamızdaki maftunluğu motivasyon verdik. Çünkü maftunuz sporcu bo'lmagan qiz edi. O'quv sporchi bo'lmaganligi uchun erta dixani yetmasdan to'xtab olsa, komanda orqaga ketadi. Chunki biz bitta o'zimiz uchun ishlamadik. Komanda kelmak, finishga kelmaguncha minut hisoblanadigan bo'ldi. To'g'ri, men sport bilan shug'ullanmaganim uchun juda qiynaldim yugurishga, lekin qizlar yordam berdi, harakat qilishdi. Bizning ustimizda qurol asbohlarimiz bo'lgan, juda ham og'ir edi, yugurishga noqulay edi. Juda ham qiynaldim. Maftunlar mayli. Olilingmi? Olilingmi? Maqul o'qiting. Juma yaxshi matmanga. Ketdik.
harakat davomida guruhimizda Maftun ozgina qiynaldi boshida. Qilgan motivatsiyalarimiz, hali bir-birimizga yordam berishimiz ta'sirida o'zini ko'rsatib, o'zini psixologik tarafdan o'z zaif tarafini yashirib, ustun tarafini zaxira kuchini ishlatishga muvaffaq bo'ldi. Yaxshi ketdi, da, yaxshi. Sizlarga qanday ishga qo'yamiz qizlar, davay, chotki. Boyam aytganman. Bu gapni. Shuncha yuguryapmiz, Maftuna qolib ketsa orqaga ikkita qiz o'tib Maftunani tortyapmiz. U oruzalarini ham bitta qiz ko'tarib ketyapti, u qolib ketmasin deb komanda uchun harakat qildik. Keyin ko'proq bo'ldi. Ashu tempimiz sekinlab ketgan paytda tempni yanada oshirish maqsadida oldida yugurib bir kishi yoki ikki kishi oldida yugurib komandani tortish shunaqa holatlarni kuzatdik. Mashqni birgalikda yaxshi bajardik. Doimo ma'lumot almashib, shu Maftuna boshda qiynalganligi sabab avtomatini olib ko'tarib yugurishimizga to'g'ri keldi. Keyin qo'lidan ushlab yetalab o'rin almashib, albatta yugurishimizga ham to'g'ri keldi. Qizlar, Maftu o'rtaga o't, o'rtaga. Avtomat, yekka! Gaz doqablar taqamiz. Bo'ling qizlar tezroq. Taqing. Bo'ling
kichiray. Sherlarni yordam beramiz, sheriklarga. Qapqa taqila. Qapqa taqila. Qana kichirayat. Keyin keyin vaqt yetyapti. Qosh. Ko'zim ko'rmayapti. Kedik kasalandi. Kiramiz bu buni. Tezroq, tezroq. Gaz doqamlar yechamiz. Gaz doqamlar yechiladi. Stop. Gaz doqamlarni yech. Kasga ko'tarib yuring-da. Ha? Kasga solamizmi? Solamiz joyiga. Yechib kasga. Chiqoliga. Asfalt bo'yicha aylantirib kelamiz. Yechsa to'xta. Keyin gallashamiz. Tezda yetib kelasiz. Bravo, bravo! Zlatik! Давай, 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 давай! O'zimda bo'lgan holatlardan bittasi o'zgina jiddiylashib ketib, ko'proq temp tushlaymiz, baqirib, bir-birimizga padechka bo'lishim juda ko'p baqirdim nazarimda. Ha, dur. Qarashamiz. Olish, qoch qizlar. Oxirida finishga yetib kelganimizda 18 minut 24 sekund kami keldik. Kelib keyin turganimizda birinchi komanda 29 minutda keldi. Bizni qarshi komandamiz to'g'ri haqiqatdan ham jismoniy qobiliyatdan kuchli ekan. Net vaqt qizlar katta guruh mashg'ulotlar. Haqiqatan ham yaxshi komanda ekan. Ulardan ham passivroqlar bo'ldi, lekin bizning guruhchalik emas. Va natijamiz yaxshi. 18:24 minut. Hadi cha.
Yaxşı maftlar. Maladets. Neçim təkindik. Birinci guruhumuz, lekin birinci o'rinda oldi. Eng muhimi birinci yutgan komandaga telefon beramiz. 15 minut oila a'zolari bilan, uydagilar bilan gaplashtirishga telefon beramiz deyishgandi. Komandamiz! Hurmatli qizlar, bugungi maxsus kompleks mashq mashqlaridan iborat mashg'ulotimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ushbu mashg'ulotda birinchi guruh 29-24 daqiqada finish chizig'iga yetib keldi. Ikkinchi guruhimiz esa 18-24 daqiqada finish chizig'imizga yetib keldi. Tabriklashingiz mumkin. Endi yutgan jamoaga rag'bat sifatida 15 daqiqaga o'z oilalari bilan telefon orqali muloqot qilishiga ruxsat beriladi. Lekin biz vaqt nimasida yutqizib qo'ydik va narga guruhi g'olib bo'ldi. G'olib jamoaga rag'batlantirish nima qilib telefonlar berilib, uydagilar bilan gaplashishga 15 daqiqa vaqt berildi. Telefon yo'qmi? Mayli, bir kun uydagilar bilan gaplashmasak, gaplashmaymiz. Chunki sovg'asi telefonni 15 minutga berish va uydagilar bilan gaplashish edi. Muhimi birdamlikda harakat qilish. Ha, musobaqada yuqori bir maqom oldik. Yutganimiz uchun bu yerda telefonda gaplashdik. Hozir telefonlarimiz bizni rag'batlantirish maqsadida telefonlarimizni berishdi 15 minutga uydagilar bilan gaplashdik. Qoldan keyin o'zingiz yaxshimisiz? Hozir darsga borib kelyapsiz. Ma'lum bir sabablarga ko'ra telefonimiz zaryada tugab qolgan ekan. Gaplashib ulgurmadim. Eng alam qilarli oldimizda telefonda gaplashyapti ular. Mazza qilib biz qiynaldik. O'sha narsaga ozgina qiyinchilik tug'dirdi. Yaxshi bo'lsa bo'ldi. Xudo xolisi ertaga bitsak telefonimizni yangisini olamiz. Men 13-da o'rtog'imga telefon qildim. O'rtog'im bilan gaplashdim, chunki men zalimni o'qizga ishonib ketgandim. Birinchi bo'lib o'sha qizga telefon qildim, gaplashdik. Harakat qildaring. Siz ham sus. To'g'ri. Sus harakat bo'lgan. O'rtoq harbiy xizmatchilar. Keyingi vaqtda unutaman sizni. Alo. Va birinchi yutasiz, birinchi o'rinda olasiz, tushundingizmi? Burun turmaymiz. Oldiga intilamiz, tushundingizmi? Xuddi shunday. Keyingi rag'batlantirish bo'ladi. Obligatsiyani olasiz, tushundingizmi? Xuddi shunday. Ha, omad sizga, tushundingizmi? Rahmat. Rasmga. Qiziqi yo'q bizga telefon.
baribir oilada bo'lish boshqa joyimiz. Odatda yig'lamasdim, bilmadim bu safar nima bo'ldi, ko'zimdan yosh chiqib ketdi. Ayam bilan gaplashgan paytim. Belki sog'ingandirman, kelganimizga ancha bo'ldi chunki uzoqdaman. Abedda ketishdan oldin bizda hamma abedga ko'chaga saflanadigandan keyin men yugurib xonaga kirib, beretkamni oqitarsam, beretkam chiqmadi, yo'q. Yana bosh kiyimsiz tashqariga chiqib yugurib chiqdim. Chiqsam yana orqaga qaytarilsin, ichkariga hamma deb hamman ichkariga qaytarildi. Yana men komandirlik uchun safdan qildim. Buna qal. Mash starshimizga o'qmayapti, starshimizni ko'rsam yuragim dukillab qolyapti. Uydagilarimdan ham unchalik qo'rqmaganman, rahbarimdan ham unchalik qo'rqib. Starshni ko'rsam uje qaltirab qolyapman. Shunchalik yuragimda oldi starsh. Juda ham iloji bo'lsa starshni bu proyektdan chiqarib tashlash kerak umuman. Juda ham qiynayapti bizni. O'sha mavzuga kelmaylik, jonimga tegib ketdi borku. Har kuni o'sha mavzu. Kelganimizdan beri eng muhim qiladigan ishimiz pastel to'g'rilash, 2 marta, 3 martadan ham to'g'rilayapmiz. Xuddiki g'ishtni terib qo'yganga o'xshaymiz, lekin o'shanda ham ko'yni to'lmayapti. Starshinamizni bilmadim, oxiri divanda olib chiqib, o'sha o'rtada qildirib, keyin olib kiradi shekli nazarimda bo'lmasin bo'lmasini. Nazarimda shunaqa o'xshab ko'rinyapti. 1, 2, 3, 1, 1, 1, 2, 3 qo'shib bilan qadam bos. Yo'q, men aytdim endi tarif. Kutilayotgan bolamiz. Yo'q.